Hammaga salom, sizlar bilan yana Aki Gamer. Ancha payt ko'rinmay qolganim uchun uzr sizlar. Hozir mana lobby bilan sizlar kutib olyapmiz. Mana salomlashib qo'ying. Diyor Ey, Gamer. yo, nima gap, do'stlar? Bizda yomon xabar, yaxshi xabar bor. Qaysi biridan boshlay? Yomon xabarmi, yaxshi xabarmi? Akamdan so'raylik. Yaxshida. Yaxshisi, mana akkaunt oldim, Ledniy to'rt akkaunt oldim. Yomoni YouTube kanalim bor bo'lib ketdi. Endi shu kanalda ora-orada ko'rinib turaman, do'stlar. Nima qilmanglar. Nima? Lekin bizda yangi nima ochildi? Klan ochildi. Kino набор ochildimi? Набор. IDlaringni kommentariyaga yozib qo'ysalar, biz yuboramiz taklifni, olsalaring. D team. D chiziq nuqtacha team. Pastda nuqta emas, o'rtada nuqta. Bosing. Короче, hozir bosing, cho'zib tashladi boshini ham, 1 minut o'tib ketdi, qarang boshi. Salomlashishimiz bor. Qanaqa 1 minut 56 sekund. Xo'p, boshladik. Ro'zayu Ramazon bilan tabriklayman. Tugayapti o'zi. Tugayapti o'zi. Mana Tabriklab qo'yaveramiz. Yangi hozir bugun mana 15-mart. Ko'rishlaring mumkin, 15-mart. 21 12:55. Nimada bugun RP keldi. Yangi sezonni ham обзор qilamiz hozir, to'g'rimi? RP keldi. Hozir emas, keyingi videoda обзор qilamiz yangi anaqa nima edi? Keyin Eventda. bundan keyingi sezonda mana akkauntimni обзор qilamiz. Hozir Sezonda emas. ko'ramiz ama. Ay, yo'q, hozir emas. Keyinroq. Ha, keyin. Icha, keyingi olib turamiz. Mana Muhammadiyor ham yangi akkaunt Ey, oldi. ketdik, tashla. Akkaunt. Ay, chiqib olaylik. Voy, ishlaydi. Mana bu yerda o'tiring. Mana bu yerda o'tiring. Siz ashta o'tiring. Hozircha texnik nosozlik. Texnik, texnik. Texnik, технический, технический, muammo. Texnologiya. Bo'ldi. Joylashdi endi. Akam yonimda o'tirib. Ha, jicha Muhammadiyor gapirmay qoladi. Uzoqroq o'tiribdi. Da, metkalar bilan a? Yaxshi bola bo'lib a? Hozir almashtiramiz. Примерно shu. Do'stlar, katta ehtimol yema akamni. Qansiz? Katta ehtimol bas 100%. Orqadan kelyapsiz, bo'pti. Voy, jonni qarang, jonni qarang. Bitta o'qqa chidamaydi. Ha, tufut o'laman. Hop, Muhammadiyorda yana bir o'lim bilan kutib olamiz. Shu bilan qaysi miya bilaman, hozir pistoletga almashtirdim arjani. Shot ko'rinmayotgan bo'lsa, mana 1-1. Katta to'sib qo'yibdi. Bitta edi. Yo'q. Kalachasini chiqarib turishim kerak edi. Akam yomon kutyapti. Anchadan beri o'ynamadim, o'shanga videolar ham chiqmay qoldi. YouTube'dan ham ketdim desam bo'ladi. Yana qaytdik. Comeback, Aki comeback. Uy, bunaqa hozir mana anchadan beri o'ynamaganimga nimagadir optim oshib ketib qolibdi, bilmayman. O'ynamadim ama. Endi yaqinda boshladim. Ye, ye, Kimga? Nima qildi? Akamni Управление si kerak. Управление. Xohlasalar, чувствительность ham kerak bo'lsa, bilmayman. Yangi Telegram kanal ochamiz, bo'ldi, yaqinda. Muhodiyor ikkalamiz. Oy, ikkita hit. Yangi Telegram kanal ochamiz ikkovimiz. Ko'rishinglar mumkin. 6 yil. Bazasidan chiqarmaymiz bu bola. Bittida, bittalik. Pashti yo'q mana, kasgan birovni. Qochaveraymikin? Qochdimmi? Qochdim. Ishonmay. Yedlik astiga to'playapman man kristal. Bitta bo'ldi. Ha, yusi tashlab bersalar, ha, bo'pti. Yusi tashlab bering deb, Hazır. yana tashlab bermayapman. Yo, birinchi litsoda olib ketdim, birinchi litsoda. Ay, jonim hali. Ey, qarang, to'xtab turing, otish yo'q. Kasgan birovni ham yo'q. Qizil ekan o'sha. Shu yo'q deganda. Evet. Ko'rib oldingiz bahonada ham joyimni. Ha, birinchi лицо yo'q deb. Birinchi лицо dan nimagadir o'tolmayman-da. Birinchi лицо qani? Mana. Buni chiqmayapti. Qayerdan kelayotganimni ko'rib olib, a? Ana siz. Ishi qanday? 88 beribdi. Nima ishlaringiz bilyapti. Chiqing. Qani, o'zingizni ko'rsating. Ay, ay. Roblox boshqa video, o'yinlarda ham video olamiz. Yo'q, nima? Bugun. Да, bitta. Qaytganingiz munosabati bilan. Давай. Yo'q, qaranglar. Qaranglar, bolalar, qaranglar, yomon. Chichmaydim. Tanolaman. O'zi taxmin asosiysi. Katta muammo uchun. Murodbek gap oldi. Gapirmanglar. Hozir mana, Texnik nosozlik. Texnik nosozlik. Wi-Fi ishlamay qoldi. O'shanga vaqtda paydo bo'lib qoldim. Joyimda qotib qoldim. O, ana. Bir Likelar bosib qo'yinglar, likelar kam. Gapirmayapmiz. Nima qildi hozir? Ikkita ayt berib yubordingiz boshida. Jonim yurib paytga yetib qoldi. Qani siz? Bo'lgan qattaligingiz. Nikiga e'tibor bermaysizlar. Hali o'zi gapirmagan. Давай. Hozir Murodbek ham kirsa, Murodbek ikki gavram o'ynayveraman, ha? Nima? Mana o'zi. Ya'ni naso. Bo'ldi, yana Wi-Fi ishlamay qolyapti. Juda ko'p texnik nosozliklar Ha. Uzr, video to'xtar ekan uchun. Pingam Ha, короче. Ya qayerga ketyapsiz? Ana, mana ping balandligining birinchi hodisasi nariyoqqa ketyapti. U endi u telefonda Wi-Fi'dan ping emas u, miyadan ping. Nima, kommentariyaga ID bilan Короче, да, qani? Qani momosi ham ketdi deydi. Yu, yu. Joningiz qani, joningiz qani? Bitta urishli joy qo'ygan ekan. Kulakka ketyapti. Shu Arjan orqaga qilib kulakka ketyapti. Voy bilan. Nima qildim? Ko'rmadingiz? Bunday o'tib hamma o'qib orqangizga tegdi. Man tegman sizga. Chiqing. Pik bo'yicha olaman. Без. Mana shu joyiga baho berib ketinglar 1 dan 10 gacha. 0 qo'yish yo'q. Nima qilish kerak? Mana sizlarga life hack. Mana shu yerda bunday orqaga bunday qilsalang. Bitta chiqingda. Ey, hech yo'q. Yo'q. Ana Muhammad yordan ham bitta life hack. Texnik nosozliklar ko'p bo'lyapti. Judayam ko'p bo'lyapti. Boru Wi-Fi. O'yin tugashiga 1 minut qoldi. Menda ham ping bo'lyapti. Qarashinglar mumkin olasizlar. 100 ping. Yana 20 ga tushdi. 20 ping. Endi 20 ga tushdi. Red team doesn't have a lot of time. Muhammad o'zingizni ko'rsating. Счёт manga ko'rinmayapti ekan. Kartam to'sib qo'ygan manikini. Nechaligini bilmayman. Aytmang. Ha, biling. Qo'ydan ko'rsa bo'ladi uni. Ya, attan ko'rganimni qo'ydaman, oxirida ko'rsatmoqchi. Ko'rmoqchi edim, ko'rsatmoqchi edim. Qani, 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 qani. Kayfingiz bormi? Hattan jonim ketib qolyapman. 2 soatdan beri o'tirmadim sizni. Ya. Yu yu yu. Ha, ko'rishinglar mumkin. Счёт da. 25 ming. Ha. Nima? Xo'p, video qildi mana. Uzr, texnik nosozlik chunki Muhammad Boburni kutdik, Muhammad Boburni. Mana Muhammad Bobur, salom tashbing. Salom do'stlar. Qaraysizlar. Chiqingda. Ha. Papkan nomini ko'ringlar. Maka. Короче, hozir man Muhammad Yorni bunaqasini, Muhammad Boburni друзья sini olishim kerak. Terminator. Давай. Mana ko'rib olishinglar mumkin, lekin man Akijon R Mana maniki, mana robotcha, mana robotcha maniki. Mana shu Muhammad Yor. Menga tashlaverasizlar. Nima? Xullas. Olaveramiz. Olaveramiz. Menga ham tashlaveringlar Akijon Rga. Hop, Muhammad Boburni ham qo'shdik yonimizga. Oling. Hozir mana, hop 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 hop. Zo'r ekan. Aka, taksi o'zimizga ochishga o'rgatib. Mana. Aytmoqchi, qaranglar, taksida server ochishni bilmayotgan bo'lsalar, hozir taksi bo'lsa o'ynayapmiz biz. Kirasizlar. Create private server deb bosasizlar. Mochi to'xtang. Bo'lmasam kerak emas, so'raveramiz bag'ini. Va hozir ochmaylik. Da, hozir mani serverimga kiramiz. Sizlar kiringlar. Ya, o'zingizga tushuntirib. Давай, qani hozir taksi bo'lsa ham ancha kuchayganmiz. Jigarlar. Ayniqsa aka kuchayganlar. Mana hozir mashinalarimizni ko'rasizlar. Mana 2,5 million, to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Yana mashina olganman. Kecha mashina olganman. Bu mashinalar qarang. Rolls Royce. Qarab boray. Aka, nima Ey. menda bo'lmayapti? Mana jigarlar, mana shularga qaranglar. Hozir bu in use deb qo'yganlari, bu ishlatilyapti. Bular hozir mana kompaniyaga qo'yib qo'yganmiz. Qara, menda kompaniyaga nima bo'lmayapti shuni? Qaysi? Menga o'rgatib qo'yasiz, ne qiling? Qaysi kompaniyani? Kompaniyaga mashina qo'shishdi. Mana mikro qo'yasiz, mikro kirasiz. Siz hozir qo'yolmaysiz, chunki mana bunaqalarni oshirishingiz kerak. Qanaqa qilib oshiradi? Ustiga bosasiz, bitta bosasiz. Yo'q, uni ko'p oshirishingiz kerak. Chunki nimaga aytayman, agar qimmatroq mashina bo'lsa, shu. Mani mashinamni bitta ko'rsatib oling. Mashinani ko'rsatib oling. Mana Muhammad Yordi mashinasi. To'xtab turing, обзор, обзор, обзор. Обзор. Mana xo'p, Muhammad Yordi mashinasi, to'xtanglar, ichini ko'ramiz. To'xtab turing, ichini ko'ramiz. Mana, ichi yaxshi. To'xtang, man ketmang. Men o'zim Muhammad Boburniki. Boy mahalla degan joy bor. U agar Men hozir olib boraman. reytinglaring ko'p bo'lsa, hozir akam olib boradilar, o'shga borasizlar. Ha, o'shga borsalaring juda ham ko'p anaqa mashinalar bo'ladi. Qaranglar, hozir maniki ichi salon. Hozir birinchi o'yindan 803 803 bilib olinglar. 407 kim? Jim, jim, jim. Ha, bizga kerak ba. Mayli. Ha? Hozir mana boy mahalla ham bunday yurasizlar-da. Chiqdilar. Qarang, bunday kelasizlar-da, chapga burilasizlar. O'ngdan ham borsa bo'ladi, chapga boraveringlar. Keyin mashaqqa. Keyin mana to'g'riga borasizlar. Obuna bosinglar. Ha, bu Muhammad gapga qo'shilaman, lekin shuncha mehnat qilib video olsanglar, like bosmasalar. Mehnat yomon omma. Ati bo'lyapti. Kadr ortini ko'rmayapsizlar sizlar. Ha. Kadr orti yomon bo'lyapti. Terlab ketdi. Mana shu Qaranglar, bizda zo'r qobiliyat bor. Telefon bilan terlaymiz. Mana qaranglar, mana shu boy mahalla deylar. Mana bu reper turibdi, qarasanglar, mana bu joyida. Jim, gapirmay turinglar. Mana shu joyida reper degan yozuvsi bo'lsa, bu qimmat beradi. Ha, bunda lavieri emas, shunaqa ko'p pul beradi. Oxiriga borsalar ham bu ham lavieri. Mana oxiriga borsalar mana. Boy mahalla u ko'p o'zi mana. Mana shu yerda tugaydi. Mana shu yerda tugaydi. Mana shu yergacha вообще zo'rlari bo'ladi. Mana 5 dan kami yo'q. Lekin boshida bitta ikkita bo'lib qoladi. Ag'i zo'r hammasi. Sizlarga лайфхак bitta. Shu лайфхак. Keyin hozir man reperdan olib ko'raman. Ko'rasizlar, hozir mana 701lik oldim. Mana shu bilan o'sha reperda pulini solishtirasizlar. Olmay turinglarni, 601 reper turibdi. Video uchun-da. Bo'ldimmi? Mana hozir pulini aytaveramiz bir yo'lda. Bir yo'lda. Yo'q, man o'zim bunday pulni aytaman. Yo'q, jinni. 607. Ha, o'sha. Laver bas. Yaxshi. Yaxshi. A, наоборот, pul нормальный beradi. Bilaman, o'sha xursand bo'lyapman. To'g'ri. Oma Stock Trader shu nimaga borsa, Laverdan. Mana ikkinchi toshdim tezda. Короче, qaranglar, men hozir mana aeroportga ekan bu ham. Aeroportga olib keldim. 200 ming bo'ladi pulim. 200. Ha. U o'zim bilan 701, mana qaranglar, 2 kilometr joyga boryapmiz. Mana 2 kilometr joyga keldik. Hozir mana ko'rasizlar, metrini ham aytaman. Xo'p, metri 3 kilometr ekan. Mana 16 151 beradi. Eslab qolinglar, bolalar. Metrini ham eslab qolish kerak. Man hozir o'zimnikini aytaman. Hozir bitta odam olib ketyapman. 7. Laver u. Laver. Laver. Hozir mana bunday osonroq bo'lish uchun teleportga kiramiz. Garajga kiramiz. Ey, garajga nima ekandim? Deya bosaylik-da. Teleport, dealershipga boramiz. O'sha yerdan bir yo'la yurib ketaveramiz. BMWda ketaylik bu safar. BMW'miz bor. To'xtanglar, shunda boraylik, chunki tem bo'ladi. Bu o'yinda yo'q. Bu o'yinda berdi. Mana hozir Muhammadyorniki 607 Lavier 706. Kam berdi ko'rgan bo'lsalaring. Menga hozir ko'p beradi. Hozir mana ketyapman reperni olgani. Mana shu yerdan bosalaring bo'ladi. Beachwoodni yonida. Mana keldim, hozir mana reper topib qolaylik. Bir minut. Mana shu bo'lishi kerak. Yo'q, bu emas. Ana. 601 reper mana shu. Laver. Layver nima bu? Ha, 606 ekan, ko'rasizlar hozir, bolalar. Dodge Harbor. Oma orada agar sekin olib olsalaring, kam berishi ham mumkin, chunki Tepada reyting turadi. Ha, tepada bu, tepani ko'rsalaring. O'g'li. Tepada bir ikki turibdi. Hozir ko'rsataman. Voy, men uchganimni ko'rgansiz. Yomon uchdim hozir. Pichoq hozir urilardim hozir. Mana bu hozir 1000 nechidir kilometrga ketyapti. O mayonez olib ketdi. 1000mish. Bir nechidir kilometr. Ne burilamizda, ne burilib, lekin to'xta. O, to'xtadim. Ha, oxirigacha bordi va bu bizga 16 500, o'sha yerda ham ko'p berdi 1 kilometr joyga. Ko'ryapsizlarmi, bolalar, reper Reytingda, reyting. Sizlar нормально olib borsangiz undan ham ko'p berishi mumkin. Hozir men uncha ko'rgan bo'lsalar ham urib urib ketdim. Agar hozir нормально olib borganda zo'r bo'lardi. Mana necha minut bo'libdi video? 20 minut qilib ko'raylik. Hozirmi? 17. Endi ko'rishga ham oson bo'lsin, 20 minut. 25 qilaylik. 20 qilaylik. Ko'rishga ham. Do'stlar, keyingi videoda nima qilinglar? O'yin yozib qo'yinglar. O'yin. Yozinglar ham, minutini ham yozinglar. Ya ID bilan ha, bu kanal. Like, obuna bosinglar обязательно. Ikkinchi marta. Aytib turish kerakda, barcha eslarda chiqib qolgandir. Mana Murodbek ham keldi. Keyingi video Murodbek, Muhammadiyor, man unaqa o'ynaymiz. Ikkovlariga bitta o'zim PUBG o'ynaymiz, PUBG o'ynaymiz. Murodbek, salomlashib qo'ying endi. Kelganingizga yarasha. Anchadan beri siz ham ko'rinmay qolganingizga sababini ayting. Akam video Ayting. Aka video mayapti. Aldayapti. Video men deyapti. Endi yolg'on so'zlama. Murodbek, mashina oldim kecha. Yangi ko'pgina. Ha. Rolls Royce'lardan bunaqalar oldim. Mana u ham hali Poyezd olingchi. Poyezd emas. Mashina bu. Mercedes. Mana bunaqa berib qo'yganman. O'zim Yaponiya. Xo'p, keyin Birli odamni olingchi, birli bitta. Jinnimiz вообще ham beradi. Bitta. Ya hozir aeroportga ketyapmiz yana. 3 kilometr joyiga. Nima 96. Buncha 6 oltilarda olyapsan. Ha? Achiqqanini olyapmiz. Нормально beradi. Hali endi 606 reper 16 513 mi shunaqa bo'ladi. Oh, endi necha pul berdi? Mangami? 44 ming. Telefonda. Telefon. Manda nima, telefon ishlamayapti. Telefon ishlamayapti. Ha? Ishlayaptimi? Telefondan foyda. Telefonga javob beringda. Вообще foyda. O'shani 15 mingdan beraman. O'sha 44 mingni ham unaqadan topganman. Aslida. Vaqtida borish kerak edi. Ha. O'ta tez borsangiz, o'ta ko'p beradi. Ha, qanchalik tez borasiz? Men hozir yo'lda adashdim. Ha? Aka, bog'laylar, xabarimizlar. Xo'p, hozir biz yana bitta joy bor, yana bitta joy bor. Mana hozir kartada ham ko'rsataman. Mana shu joyga borsalar, вообще ko'p mijozlar bo'ladi albatta ham. O'sha reytingi baland bo'ladi. Biz loyiha ko'rgatyapmiz video. Ota loyiha ko'rgatdim. Mana shu joy, mana kartada qayerda? Lekin omad Mana shu joy. Mana shu joy. Video tagida tekstga PUBG o'ynadi, ikki xil o'yin o'ynadi, hech qanaqa o'ynadi. Ha. Lekin ichida sizlarni aldaydigan narsa mana kurasini ham 8-3 bo'ldi. 8-3. Ko'rishinglar mumkin mana shu yerda. Reyser ham mana qanchalik tez yursalaring tepada unaqa ham qo'shadi. Pul alohida. Foydasi. Foydasi. Qaranglar, men hozir yo'lda adashdim. Molga o'xshab. Qaranglar, bunday qilamiz, ataylab, mana ko'rasizlarmi? Bu ham лайфхак. Aytyapman-ku, лайфхак o'rgatdim bu videoda. Sizlar voy, PUBG o'ynashibdi deb kirasizlar, lekin faqat лайфхак o'rgatganmiz. PUBGda ham, bunda ham. PUBGda. Gapirganmiz. Yolg'onchi ko'rmanglar. Hozir bu videoni o'ynamaylik. Keyin. Hozir bugun ikkita video chiqadi. Ha. Ha. Jinni, jinni, jinni. Biz anılar ham askarlar ham Mana shunaqa, shu askarlar o'lib o'qiyman. Man uzr azizlar, hozir man 3 necha olib berdim? 3 8 olib berganimga. Yo'q. 308 pastlarga yordam. 1000 ta obunachi bo'lsa, yuzimizni ko'rsatamiz. Mingta. Man ham Muhammad Yoram. Muhammad Yor ko'rsatgan. Ammo mani kanalimda ko'rinmagan. Malika, ular kanallariga akamnikini. Diyor Gamerga obuna bo'ling. Diyor Gamer yo'q. Diyor Gamer yo'q, uxlayapti. Qaysi biri Muhammad Yor? Qaysi biri sizni kanalingiz? Yo'q meni. Kanal. Hozir ochaymi Muhammad Yor sizga? Nega? Bitta yana bitta bor ekan. Alo, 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 alo. Pas, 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 pas. Evet, juda uzoqdan yozib keladi. Necha? Tezroq borish kerak edi. 3 4. Necha ming berardim menga? To'xta. 3 4. Voy. 6000 berardim. Manzara ne bajaryapman? 1500 beryapti sizga pastlari. Bizga eng pastlari 1000 so'mdan beradi. Albatta, beryapti. 1000 so'm degan 1000 dollar degan. Murodbek Qo'zimamat deydi. Ko'rishinglar mumkin. Hozir videomizni ko'raman deb tepayamda tushirib olibman. Ha, videomizda mana 25 minut bo'libdi. Xayrlashadigan payt kelyapti. Ben bitta odamdan olib qo'yib, bitta joyga yig'ilib, Day, o'shani demoqchiman mana, hozir o'shani demoqchi edim. Gapim aynaqa delashiga keling, teleport qilsam bo'ladi. Teleport qilinglar. Teleport qildingmi? Endi Yo'q, berilmaydi, jigar. BMWda xayrlashamayman anaqadan. Manadam. Manadam. Yo'q, Mercedes, ana poyezd oling, poyezdni. Mashinada qilaylik. Poyezdda qilaylik. Poyezdda qilmaydi. Qilingchi. Ay, Ob umidda olmayman. Mana yerga qo'yib qo'yganman. Oling. Bo'lmasa, hammaga xayr. Bugungi videomiz tugadi. Muhammad Yor tushib ketib qoldi, uzr.